Assalomu alaykum. 2-chi musiqali teatr rejissyorligi yo'nalishi bo'yicha o'qiyotgan hurmatli talabalar. Endi mana o'tgan mavzularda sizlar bilan o'sha rol ustida ishlash, etyudlardan parchalarga o'tish haqida suhbatlashganmiz. Endi bugun demak, teatr san'atida katta bir maktab yaratib, butun boshli bir sistema, tizim yaratgan, sizlar mana yaxshi bilasizlar, Konstantin Sergeyevich Stanislavskiyni shu sistemasini, shu usullarni mana shu parchalarda ishlatish. Endi bu nima ishlatish bu parchalarda? Xo'p, demak, biz mana yaxshi bilamizki, o'zi umuman nafaqat bu 1-kurs, 2-kursda o'zi umuman hamisha har bir teatrda avtor bergan shart-sharoitda men. Ya'ni shu sharoitda men bo'lsam nima qilardim? Masalan, deylik, o'sha piyesada, o'sha dramada yoki komediyada o'sha berilgan shart-sharoit bor avtor tomonidan, to'g'rimi? Ana o'sha sharoitda men, ya'ni men bo'lganimda nima qilardim? Bitta o'sha personaj obrazi tasvirlangan, lekin o'sha sharoitda berilgan shart-sharoitda men sharti bo'yicha asosiy shu yo'nalish bo'yicha ishlanadi. Endi bu jarayonda ko'proq shunaqa bir holatlar bo'ladiki, ko'pincha 2-kursda bunaqa mumkin emas deb o'ylaydi, chunki talabalar ichida mana sizlarni ichlaringizda ham sizlar bo'lajak rejissyorlarsizlar. Sizlar mana kelgusida teatrda aktyorlarni ishlatasizlar, aktyorlarni sahnada o'rgatasizlar, ularga o'sha kamchiliklarni sizlar tushuntirasizlar. Endi uning uchun oldin sizlar o'zingizlar tushunib olishlaringiz kerak, to'g'rimi? Endi shunaqa bo'ladiki, 2-kursda ayrim studentlar o'zini kursdoshlaridan ilgarilab ketadi, chunki o'zi bilmagan holatda o'sha berilgan shart-sharoitda men sharti bo'yicha ishlay boshlaydi. U o'sha rolga kiradi, o'sha obrazga kirib ketadi. U professional shart bo'yicha ishlay boshlaydi. U demak, o'sha talabalar ichida liderlikka ega bo'ladi. Lekin shunaqa paytda baribir ehtiyot bo'lishlari kerak, ya'ni yulduzli kasalga chalinib qolmaslik kerak. Ya'ni men o'tib ketdim, sheriklarimdan zo'r bo'lib ketdim degan holat bo'lmasligi kerak. Buning uchun o'sha soxta yulduzli kasali bilan bu haqiqiy mehnat jarayonini farqiga to'la yetib olish kerak. Mana masalan, mohir pedagog va rejissyorlardan biri Valuchinki bir gapni ko'p takrorlagan ekanda, endi mana tabiat inson bolasiga odamlarga xos bo'lgan barcha xislatlarni ato etadi, lekin u ulg'aygan o'sha muhit uni qanday tarbiya olgani, qanday odamlar qurshovida o'sganligi insonni ba'zan o'sha xislatlarni rivojlantirib, ayrim xislatlarni uni ichida, o'sha botinida qoldirib qoladi. Shuning uchun men yaxshi odamlarda afsuski yomonlik, yomon odamlarda esa yaxshilik albatta bo'lishiga ishonaman degan ekan. Shuning uchun demak, insonda barcha xislat mavjud. Faqat uni o'sha xislatlarni siz bilan biz o'sha qanday qilib biz uni rivojlantirishimiz, kelgusida biz qaysi xislatlarga moyil bo'lishimiz bu o'zi o'sha muhitda tarbiya olganimizga bog'liq bo'ladi. Xuddi shuningdek, shu sahnada ham demak, ana shu narsalarni o'sha o'zingizdagi ichkarizdagi botiniy xislatlarni, misol siz o'zingizni hali kashf qilmagansiz, bilmaysiz, lekin o'sha xislatlaringizni kashf qilish imkoniyati bo'ladi sahnada. Misol uchun ayrim aktyorlar komik, o'zini komik deb hisoblaydi. Men faqat komik rollarga moyilman, men faqat komik rollarda ustasiman, shuni men zo'r o'ynay olaman dedi. Lekin u bilmaydiki, undan bir nihoyatda ajoyib tragik rol egasi ham chiqishi mumkin. Misol uchun deylik, masalan, shunda Mulla do'sti o'ynagan bo'lsa, qoyilmaqom qilibdi, keyin bir fojiaviy tragik pyesa bo'ladigan bo'lsa, misol uchun deylik, Gamlet bo'ladigan bo'lishi mumkin, misol, to'g'rimi? Yoki Romeo Juliet bo'lishi mumkin, Otello bo'lishi mumkin, misol, yoki o'sha Otellada Iago va Cassio'ni roli, ular haqiqiy tragik rollar, lekin o'sha rolni ham o'zi bilmagan holda qoyilmaqom qilib o'ynab qo'yishi mumkin. Shuning uchun bu xislat menda yo'q, men buni epla olmayman yoki bunaqa menga to'g'ri kelmaydi demaslik kerak. Uni sahnada o'sha jarayonni demak to'g'ri olib borilsa, o'sha
o'zi bilmagan, o'zingiz bilmagan holatda siz obrazga, personajga chizgilar, o'shanga xarakterlar bera boshlaganingiz bilmay qolasiz. O'shaning uchun hali ko'pincha mutaxassis o'qituvchilar o'sha talabani o'qituvchisiga aytadiki, bolangiz u bola sizdan rol so'rayapti, rol beraverasiz qo'rqmasdan. Demak, mana shu nimagacha, o'sha darajagacha talaba borib qolganligini bilmay qoladi. Endi shu bilan birgalikda edi bu jarayonda, lekin ko'proq hozir sizlarda mana 2-kursda 1.5 yillik, keyingi 2.5 yillikda mayli, lekin 1.5 yillikda ko'proq bizni shu milliy adabiyotlarga qo'l urgan maqulroq. Chunki bizga yaqin urf-odatlarimiz, an'analarimiz, rasm-rusumlarimiz yaqin. Mayli, keyin 2-kursdan oyog'iga o'sha jahon adabiyoti durdonalariga, misol uchun rus pyesalariga, misol Ostrovskiyga murojaat qilish mumkin, deylik Tolstoyga, Sholoxovga murojaat qilish mumkin yoki chet el dramaturglariga, chet el yozuvchilari asarlariga murojaat qilsangiz, unda oson bo'ladi. Chunki siz oldin o'zingizni o'sha milliy an'analarni to'la hayotiy, tabiiy va sahnaviy, o'sha badiiy tabiiy narsani siz bilan bizning vazifamiz sahnada badiiylashtirish. Shuning uchun menimcha shu 1.5 yillikda biz ko'proq, demak, milliy adabiyotlarga murojaat qilganimiz menimcha juda ham yaxshi bo'ladi. Endi shu bilan birgalikda misol uchun mana shu pyesada ishlayotganda o'sha ilk o'sha tanishuv jarayoni, undagi o'sha aktyorni rol ustida ishlash bosqichi juda ham muhim. Chunki buni rolni tanlagandan keyin, misol uchun rolni tanlab oldingiz. Endi u rolni siz bo'lib chiqishingiz kerak-ku, to'g'rimi? Bo'laklarga bo'lib chiqishimiz kerak. O'sha Stanislavskiyni sistemasi bo'yicha, tizimi bo'yicha biz bo'lib chiqadigan bo'lsak, misol pyesani o'qib chiqdingiz. Pyesani o'qib chiqdingiz, keyin sizda umumiy taassurot paydo bo'ldi. Endi umumiy taassurot paydo bo'lgandan keyin baribir o'sha mana esingizda bo'lsa aytganman, nima bo'lyapti, qayerda bo'lyapti, qachon bo'lyapti, qanday bo'lyapti va nima uchun bo'lyapti. Ya'ni o'sha tugun to'qnashuvlar jarayoni, yechim, xulosa. Bu ilojsiz, bu sizlar o'qishni tugatib, teatrda ishlab, o'sha o'z kasblaringizni bir mohir ustasi bo'lgan paytda ham baribir har safar, har bitta pyesani olganda, yangi qo'lingizga asar tushganda, iloji yo'q aktyorlar bilan birgalikda o'sha chitka deymiz, tahlil deymiz, o'tirib, hamma yig'ilib o'tirganda baribir o'sha 5ta savolga javob beramiz. Xuddi shuningdek, mana Stanislavskiy ham o'sha o'z davrida pyesa ustida ishlash jarayonini o'rganib, xuddi shu jarayonni shunaqangi bir chiroyli tartibga solganki, o'sha yosh aktyorlarga o'sha pyesani ustida ishlash qoidasini qoyilmaqom qilib o'rgatib qo'ygan. Ya'ni o'sha mana pyesa o'qib bo'lingandan keyin, demak, pyesa mazmunini talaba o'z xulosa qarashiga ko'ra qayta bir hikoya qilib chiqish kerak. Misol gapirib berish kerak o'zingiz uchun yoki bir suhbatdoshingiz uchun o'sha pyesani boshidan oxirigacha gapirib berishingiz kerak. Keyingisi pyesa yoki roldagi fakt va voqealarni sanab ko'chirib chiqasiz. O'zingiz uchun tezis qilib olasiz. O'shanda qiynalmaysiz. Qiynalgan joyingizda qarab qo'yasizda, ha, demak, men mana joyda adashib ketyapman. Adashib ketmaysiz. Endi pyesani o'zini ham, rolni ham hattoki bo'laklarga bo'lib chiqish kerak. U rolda ham o'sha kirish qismi bor, ha? Rolda sizga o'sha asarda rol tomoshabinga ma'qul topishmoq bo'ladigan joyi bo'ladi. Bu rol ijobiy rolni nimaga bu salbiy harakat qilyapti degan narsa paydo bo'ladi. Uni siz keyin o'sha to'qnashuvlar jarayonida jarayon o'tib bo'lgandan keyin, to'qnashuvlar o'tgandan keyin siz uni yechimda yechib berasiz tomoshabin uchun. Siz rolingiz ijobiymidi yoki salbiymidi yoki uni oliy maqsadi nima edi. Shuning uchun ana o'shani ko'chirib chiqasiz, o'sha rolni bo'lakka bo'lib chiqasiz, to'g'rimi? Endi ertaga o'sha logika asardagi, rolingizdagi, obrazdagi mantiqni, logikani siz aniqlab olish uchun nima qilasiz? Savol qo'yasiz. Haligi men aytgan o'sha 5ta savolni qo'yib, siz o'shanga javob berib chiqasiz. Misol uchun. To'g'rimi? Xuddi shunaqa bo'ladi. Endi undan keyin mana, demak,
Bu yanda hakiki teknik tomonlar mana pauzalarga, urg'ularga rioya qilish kerak, ifodali o'qish kerak, bilsani o'sha voqeasini o'tmishi, kelajagini aniqlab olish kerak. O'sha rol ustida endi siz partneringiz bilan bahs munozara ham olib borishingiz kerak. Chunki siz rolni boshqacha ko'rasiz, sizning partneringiz sizning rolingizni boshqacha ko'radi. Siz bilmagan e'tibor bermagan tomonlarga u e'tibor bergan bo'ladi. To'xtang do'stim dedi. Siz rolingizni mana bunaqa joyda deb, mana qasi bor, to'g'ri aytasiz. O'shaning uchun bu albatta diskussiya, mana shu bahs munozara albatta kerak. O'shaning uchun chitka dedi. O'shaning uchun tahlil dedi. Bu narsa albatta bo'lajak aktyor uchun va bo'lajak rejissyor uchun ham juda ham albatta kerak narsa. Endi undan tashqari o'sha faktlarga munosabatlaringizni bildirishingiz kerak, ularni asoslab berishingiz kerak. Iloji bo'lsa o'sha har bitta bo'lakka, masalan, roldagi bo'lib olgan bo'lagingizga yoki pyesada bo'lib olgan bo'lagingizga nom qo'yibsiz, qiynalmaysiz. Misol bergan Abdulla Qodirovning o'tgan kunlarda o'sha masalan butun asarni oladigan bo'lsak, demak, Yusufbek Hoji o'g'li Otabekning marvaga kelishi, o'sha Mirza Karim Qutidor xonadoniga kelin bo'lishdan oldin kumush ko'rib qolishi, masalan, o'sha bo'lakda Otabekni marvaga tashrifi deb yozib qo'yishingiz mumkin, yoki masalan, kumush bilan uchrashuv, keyin sovchi qo'yish, marlondagi o'sha nima muhit, o'sha odamlar bilan tanishuv joylari bor, keyin to'yga o'tib ketadi. Xuddi shuna qilib o'zingiz uchun bo'lib olsangiz, hech qachon qiynalmaysiz. Endi bundan tashqari eng muhim bu narsalar joyi borki, misol uchun o'sha tanlangan parcha ustida aktyorlik mahoratini barcha o'sha elementlarni qo'llagan holda uni yana ham bir kichik bo'laklarga, ya'ni xatti-harakatlar mantig'ini oydinlashtirib olinsa, o'sha ichidagi izchillikni ta'minlovchi omilga aylanadi mana shu aniqlik kiritish. Shuning uchun yaxlit bir asardan o'sha yulib olingan, bitta tanlab olingan kichkinagina bir parchada ham o'shaning ichida ham kichkinagina bir voqealar sodir bo'ladi-da, o'shaning ichidagi voqealarni ham, demak, albatta o'sha ichidagi yetakchi xatti-harakatini va o'shani buni ishlash davomida kuzatib borish mumkin bo'ladi. Masalan, Hamza Hakimzodaning yozilgan Paranji sirlari musiqali dramasi bor, bilasizlar. Shunda o'sha olingan parchani o'zini, o'sha dramasidan olingan parchani ham bir necha bo'laklarga misol bo'lib chiqish mumkin. Masalan, deylik, o'sha asar qahramoni, bosh qahramoni Xolisxon Rustamjon, demak, Xolisxonning Rustamjon bilan uchrashuvga chiqishi. Masalan, birinchisi Xolisxonning uchrashuvga chiqishi, keyin Rustamni kelishi, ayblovlar, Xolisxonga qo'yiladigan ayblovlar, boshqa Xolisxon Rustamdan gina qilishi, o'pkalanishi va Xolisxonni qochirishga ko'ndirish va so'ngida xayrlash. Ya'ni misol shu bitta nimani aytib o'tish mumkin. Xolisxonni o'sha pinxoniy uchrashuvga chiqishidan boshlanadigan joyi bo'lsa, misol uchun o'sha bir necha kun nimaga uchrashuvga chiqa olmayotgan Xolisxonda bugun imkoniyat tug'ilib qoldi. U vaziyatdan foydalanib uchrashuvga chiqdi-da, parchani o'sha kirish voqeasi boshlandi. Endi Xolisxon uchun yozilgan o'sha nechun kelmaysan ariyasi, bilasizlar, ariya bor o'sha pyesada, birinchi kichik voqeani bo'lakda voqeaviy bo'lakda tugallanish hisoblanadi va o'ziga xos yechim bo'lib o'sha bo'lakka xizmat qiladi. Endi ariya Xolisxonning monologi sifatida uni ichida kechayotgan gumonli fikrlarni ifodasi sifatida yangraydi-da. O'sha voqeani bo'laklarning uchinchisi Xolisxonni qochishga ko'ndirish deb, masalan, nomlaydigan bo'lsak, Xolisxon bilan Rustamda dueti bor. Shunda Xolisxon ikkilanib turganda tashabbusni Rustam o'z qo'liga oladi, duetni boshlab yuboradi. O'sha duetni boshlab yuboradi-da. Shunda ushbu duet Xolisxonni qochishga roziligi, lekin ichida biroz ikkilanib turganini sezgan o'sha Rustamjonni boshlab berganligi tufayli xatti-harakatning musiqiyligi va musiqaning xatti-harakatliligi o'sha duet ijrosida yaqqol o'sha kuzatiladi. Agar parchani o'sha voqeaviy bo'laklari ana shu tarzda xuddi shuna qilib aniqlab chiqilsa, sahna ko'rinishining bir hujjati deymizmi, bir protokoli shu vujudga keladi. O'shani o'zi bizga xatti-harakat tahliliga kirishimiz uchun boshlang'ich ma'lumot bo'la oladi. Demak, ko'ryapsiz, o'sha bitta parcha tanlanganda, demak,
biz hazır baribir sizlar bilan deylik, misol 2-chi kursda butun boshli pyesani sahnalashtira olmaymiz-ku, to'g'rimi? Biz o'sha ma'lum bir adabiyotdan parcha olamiz. Misol 8 minutlik, 7 minutlik yoki 10 minutlik olib, o'shani demak har birtasini bo'laklarga bo'lib qilishimiz, demak, Stanislavskiyning o'sha sistemasi bo'yicha, tizimi bo'yicha o'sha qilinadi va ana shu tizim bo'yicha biz aniq xatti-harakat qilsak, demak biz yutqizmaymiz va biz to'g'ri ketayotgan bo'lamiz. Demak, endi sizlarga shunaqa bir savollar, topshiriqlar bo'ladi, shuni eslab qolasizlar. Tashqi jismoniy holat deganda nimani tushunasiz? Ichki ruhiy holat deganda nimani tushunasiz? Mushaklar erkinligiga qanday erishish mumkin? Mushaklarni zo'riqtirish va ularni erkinlashtirish uchun o'zingiz uchun bir mashq o'ylab topishingiz kerak. Endi teatrdagi haqiqat nimadan iborat? Tasavvur etilgan hayotda badiiy to'g'ri deb nimaga aytiladi? Voqelik va haqiqat unsuriga o'sha bir chiroyli mashq qilishlaringizga to'g'ri keladi. Mana masalan, sahnaviy to'g'ri sharoitidagi mashqlar bajaring deyilgan. Kechinma san'atida haqiqatni ishonchdan ajratib ijod qilsa bo'ladimi? Demak, bu narsalarga o'sha hammasini javoblarimiz mana badiiy adabiyotlar bor. Demak, aktyorlik mahorati o'sha Mahmudova tomonidan yozilgan, ya'ni Ahmedova tomonidan aktyorlik mahorati fani majmuasidagi mashqlar matni deyilgan. Mana shu adabiyotlarni topish kerak, o'qish kerak va sizlar bilan keyingi mavzularda o'sha ta'sirchan ijro, o'sha parchada ta'sirchan ijro haqida gaplashamiz. Hozircha shu mavzuni to'xtatib, o'sha topshiriqlar bo'yicha yana sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishamiz degan umiddamiz. Hammangizga omad.